Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak ravzalariga kirib 2 rakat bo'lsa ham namoz o'qishlik har bir muslim va muslimani qalbini tubidagi orzusi. Shunday emasmi? Inshaalloh ana shu orzuni ushalish bo'sag'asida turibmiz, ya'ni ostonasida turibmiz. Hozir inshaalloh 8:50 da kirish vaqti. Inshaalloh kirib ketasizlar. Xo'p, ravza o'zi nima degani? Ravza deb arablar lug'atda bog'ga aytadi. Mana bu bo'ston bor, mana mevazor, gulzor, inson kirsa qalbi bahri oladigan shunaqangi xushro'y, chiroyli bog'ni arablar ravza deydi. Endi u joyga nima uchun shu nom berilgan desa, Payg'ambar alayhisolatu vassalom berdilar u nomni. Va ushbu muborak masjidlarni Alloh subhanahu va taolo shunda aziz qildiki, Makka mukarramadan keyingi ikkinchi o'ringa qo'ydi. Janob Rasululloh Madinani yuqorida Hurmo bog'ida esingizda bo'lsa aytib o'tdim, duolar bilan bu shahar munavvar bo'ldi. Madina degani shahar nomini anglatadi. Munavvara degani bir kishi tomonidan obod qilingan degani, ya'ni Janob Rasululloh obod qilgan shahar degani bo'ladi va bo'lib ham uni eng qalbi, yuragi bo'lgan joy mana shu Masjid-i Nabaviyya bo'ladi. Masjid-i Nabaviyyani ham eng qalbi, yuragi qayerda ekan? Ravza-i muborak bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vassalom bir hadislarda marhamat qilib aytdilarki, Bismillahirrohmanirrohim. Ma bayna bayti va minbari rawzatan min riyadil jannah dedilar. Bu sahih hadis. Meni uyim bilan minbarimning orasi jannat bog'laridan bir bog' dedilar. Ya'ni shu dunyoning o'zidagi jannat deb Janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima qildilar? Buni bashoratini berdilar. Bizlardan avvalgi o'tib ketgan solih kishilar, ya'ni Allohning do'stlari, valiyulloh zotlar o'sha joyga kirganda jannatni ko'rishgan ekan. Bu hadis bekorga aytilmagan. Bizni mana bu gunohkor ko'zlarimiz bekikki uni biz ko'ra olmaymiz. Lekin qalbimizni his qilishimiz mumkin. Hasan Basriy rahmatullohi alayh o'sha vali zotlarning sultonul orifillardan eng avliyolarni katta ustozlar hisoblanadi. Hasan Basriy rahmatullohi alayh aytgan ekanlarki, agar kimda kim Ravza-i Muborakka kirsa, u joyda namoz o'qib chiqsa-yu, men hozir jannatdan chiqyapman desa, gapi mubolag'a bo'lmaydi deganlar. Demak, bu hadis